Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlarga buket, ya'ni guldasta tortini qanday tayyorlanishini ko'rsataman. Buning uchun bizga oldindan pishirib olingan ikkita biskvit korji kerak bo'ladi. Biskvit tayyorlash esa videosi kanalimizda bor. 2 xil krem, sgushonkali krem va krem chiz. Sirop va konservali ananas kerak bo'ladi. Birinchi navbatda korjlarimizni guldasta formasini berib, kesib olamiz. Mana ikkita korjni ham bir xil qilib kesib oldik. Korjni ustini pichoq yordamida tilib, siroplab chiqamiz. Ustiga sgushonkali krem surtib chiqamiz. Krem ustidan konservali ananasni quyib chiqamiz. Korjning chetini krem yordamida bo'rt qilib chiqdim. Ananaslarimiz siljib chiqib ketmasligi uchun. Endi esa ikkinchi korjimizni ham xuddi shunday tilib, siroplab olib, ustiga krem surtamiz. Ehtiyotkorlik bilan korjni birinchi korjimizni ustiga qo'yamiz.
ko'rishlarini guldasta shaklini beramiz, yonlarini, chetlarini qiya qilib kesib olamiz. Ustiga kesib olingan korjlarni qo'yib, chetlarini kesib, forma beramiz. Guldastani old tomoni balandroq bo'lish kerak. Guldastani orqa tomoniga ham korj qo'yib, ziyodalarini kesib, krem bilan yopishtirib chiqamiz. Guldastani old tomoniga yana korj qo'yib oldim. Endi esa guldastani old tomonidan qiya qilib kesib chiqamiz. Guldastani hamma tomonini yaxshilab e'tibor berib, ziyoda joylarini kesib chiqamiz. Endi esa qolgan korjlarni qo'limiz bilan mayda-mayda qilib sindirib olib, ozroq krem qo'shib aralashtiramiz. Va shu kashasimon massamiz yordamida forma berib chiqamiz.
Shpatel yordamida tekislab chiqamiz va ustiga ozroq krem surtib olamiz. Endi tortimizni xolodilnikka 1 yo 2 soatga qo'yib qo'yamiz. Mana 2 soat o'tdi. Xolodilnikdan guldastamizni olamiz. Yulduzcha simon nasadka yordamidan guldastani pastki qismiga to'g'ri chiziq tortib chiqamiz. Mana guldastani ustiga krem chizdan foydalandim. Yoniga esa bargsimon nasadkadan valanchik chizib chiqamiz. Guldastani pastki qismini ham xuddi shu nasadka yordamida chizib chiqamiz. Guldastamiz deyarli tayyor bo'ldi. Endi esa ozroq kremni yashil rang qo'shamiz. Endi esa malazijski stilda kremlardan gul chiqarib olgan edik. Shu gullardan foydalanamiz. Gullarni qanday qilish esa videosi kanalimizda bu silkasini videoni pastiga qoldiraman. Mana bu gullarni man konteynerga solib morozilnikda saqlagan edim. Gullar juda yaxshi turibdi. Gullar pergamentni qog'ozdan ham juda osongina ajralyapti. Pergamentdan ajratib, osongina yopishtiriladi. Xavotirga o'rin yo'q, muzdek gullar yopishganda tushib ketmaydi, xonaga qancha tursam erib ketmaydi. Mana gullarimizni yopishtirib bo'ldik. Guldastani ochiq qolgan joylariga esa yashil barg chizib chiqamiz. Kremga yana ozroq bardova rang qo'shdim. Bundan ham mitti-mitti gulchalar chizib chiqamiz. Hamma o'z xohishiga ko'ra bezatishi mumkin. Endi esa guldastamizga lentichka chizib chiqamiz.
Endi bantikini ham chizib olamiz. Mana guldasta tortimiz tayyor bo'ldi. Qilib ko'rishlaringizni tavsiya qilaman. Agar video rolikim sizlarga yoqqan bo'lsa, like bosing va kanalimizga a'zo bo'ling. Kelgusi sonda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.